Sotuvingizni 2 barobar oshirish xohlaysizmi? Bu videoni oxiridan ko'ring. Hook novi. Hook ijtimoiy tarmoqlar. Xohlasangiz Instagram, Telegram, YouTube, Facebook, Twitter, xohlagan bir ijtimoiy tarmoqingizda kontent joylangan vaqtida post, video, rasm yoki istalgan boshqa hikoya bo'ladigan bo'lsa ham boshlanish nutqi. Xohlasangiz, misol uchun, bir gapli odamni oshkor qilish mumkin. Sotuvingizni 2 barobar oshirish xohlaysizmi? Bu videoni oxiridan ko'ring. Aynan shunga o'xshagan so'zlar bilan video yoki matningiz boshlangan bo'lsa, aniq garantiya beraman, videongiz oxiridan ko'rilishi 100%. Videongizni boshlanish qismida trenddagi muzikani ishlatadigan bo'lsangiz ham yoki qaysidir video, prikol videodan ma'lum bir qismini montajda qo'yib, keyin o'zingizni foydali narsangizni beradigan bo'lsangiz ham yoki nimadirni yeb, nimadir mahsulotni kesib turib videongizni boshlagan bo'lsangiz ham videoni prosmotri oshib ketish darajasi anchagina yuqori bo'ladi. Bu tasdiqlangan.